Marhamat, ko'ramiz bizda doktor huzuridagi holat. Assalomu alaykum otaqa. Charchagansizmi? Oyoqqa qara, oyoqqa. Bu bukilmayapti bu. Nima qildi oyog'ingizga? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Anu doringni bilmasdan oyoq urib yuboribman-da. Oyoq uradigan dorni oyoq qo'rib yuboribsiz otaqa. Ha, nima qilay endi buni? Ishqalab ko'ringda shu oyog'ingizni. Hop, hop. Bo'shashdi. Mana qo'yib yubordi. Ishqalashda ko'p narsa bo'shaladi-da. Aya. Otaxon? Ha. Nima bezovta qilyapsiz sizlar? Bolam, men shu gapiraman deganda uxlab qolyapman. Yana nima bezovta qilyapsiz? Keyin belim og'riyapti. Yoshingiz ulug' odam ekansiz-da, oldin nima qilganlaringizni bilib olishim kerak. Nima beliz og'riyapti? Oldinmi? Oldin rasa diskotekaga borardim. Yozib olayin-a. Qizlar bilan tanishardik. Uyga olib borib olib. Uyga olib borib olib, uyga olib. Otaxon! Ha? Uyga olib borib olib. Ha, o'tirardik, televizor ko'rardik, ovqatlanardik. Keyin bir kun degin qizlar yaxshi qizmasligini bilib qoldim. Shundan foydalanib. Shundan foydalanib shunday. Otaxon! Ha? Shundan foydalanib. Ha, ko'chaga haydadim. Yomon qizlar bilan atnashishni qilmagin. Bo'lmasa atnashishni bo'lib qolasan. Ha, yaxshi. Otaxon, nechta farzandingiz bor? Bitta. Bitta ko'p uxlagandan keyin bitta bo'ladi-da o'zi. Dinaraxon, bir minutga qarab o'ring. Ya, Dinara. Abey. Ya. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Choy bo'lib qarash turgan, yoshi ulug' otaxon kelib qoldi. Topmi? Tezlashtiring bo'lib. Ha, keling bir qarash turmaysiz. Xo'p, xo'p bo'ladi. Oy. Otaxon, yana mezoda qilyapsiz. Keyin yaxshi ko'rolmayapman. Nimalarni ko'rolmayapsiz? Shu qo'shnimni ko'rolmayapman, bormi? Jo, boyib ketyapti-da. Aba, odatiy hol, otaxon. Yo'q, men qo'shningiz emas. Masalan, mana bu yerda nima turibdi, otaxon? Bu yerda kolonka turibdi. Ko'rarkanli. Nari yoqda nima turibdi? Bu yerda banner turibdi, ana qaldirg'ochlar uchun yuribdi. Ko'rarkanli. Shu bannerni orqasida nima turibdi, otaxon? Xo'sh, orqasida rektorat turibdi. Ko'rarkanli. Rektorat orqasida nima turibdi? Xo'sh. Amir Temur haykali turibdi. Amir Temur orqasida nima turibdi? Mana o'sha yerlarni ko'ra olmayapman-da, bolam. Ha, nimaga ko'ra olmayapsiz? O'sha Amir Temur orqasida qo'shnim turadi-da. Ha, yaxshi. Dinaraxon, qarab o'ring. Ya, Dinaraxon. Voy, labbay. Yaxshi. Choy qo'yib kelib turing, men nima dedim boya sizga? Hozir doktor qaynayapti. Ha, botam qaynayapti o'zi. Bizlashtiring. Ha, yaxshi. Yaxshi. Yana nima bezovta qilyapti, otaxon? Yaxshi, qulog'im ketdi-ku. Yana nima bezovta qilyapti, otaxon? Nega menga qilasan? Eshitmasang. Otaxon! Hab, basharasi ko'rsin, otaxon. Chiqqan o'xshamay, ha? Dinara, bir minutga qarab o'ring. Dinaraxon, bir qarab o'ring. Oylabey. Abey, doktor? Bo'ldi, qayt o'ring. Xo'p bo'ladi. Dinaraxon. Aytuvring deyaptilar. Nima bu? Har safar Dinara kelganda tura olyapsiz deyishdi. Endi hech bo'lmasa o'zim turay deyapman-da. Otaxon, shu qozg'ini ishim bor, siz o'tirib turing, men hozir kelaman, xo'pmi? Ha, bo'pti, bo'pti, ishlayver. Ha, xo'p. O'zi anchadan beri doktor bo'laman dedim-da. Bir doktor bo'lib ko'raychi. Qani? Dinaraxon. Hey, Dinaraxon. Labbay, doktor. Ha, keling bir o'tiring bir. Xo'p bo'ladi. Nima dardingiz bor, shuni bilaylik. Gapiring, nima dardingiz bor? Dardim ko'p, doktor. Mana bizda davo dardingizga. Xo'p bo'ladi. Doktor! Ya. Doktor.
Kim bolam? Assalomu alaykum otaxon. Va alaykum assalom. Doktor bom. Men kimga o'xshayapman? Doktorni oldi keldingiz-ku? Dehqon bo'lmasam kerak-ku. He, otaxon, otaxon. Doktor, sizdaqasi olamda yo'qdir. Sizniki o'qdir Dinaraniki. Ey. Yo'qdir. Ko'ngli to'xtir. Otaxon, otaxon oldingizga bir dard bilan keldim. Xo'sh, men talabaman, oshqozonim bezib qolyapti. Ya. Isiriq tutatvor. Ey, ota. Qildim uni ham. Foydasi bo'lmayapti. Bunday yor surkab oldim. Ota? Qo'yog'a deysizda? Ha? Qo'yog'a. O'rasa foyda yo'q. Chap bilarkansa qo'yog' nimaga foyda? Ha, do'xtir endi o'rgandim-da. Ha, ota. Talaba deb odam ustidan kulurasizmi? O'zi tuxumni suvga qaynatyapman. Yo'q bo'lganda qovuryardim-da, otam. Yaxshi ham rolta yemas ekansiz. Ha, bashir rolta nimasini yeydi. Xo'sh, nima darding? Doktor, siqilyapman men. Nega siqilyapsan? Sochim to'kilyapti. Nega soching to'kilyapti? Siqilganim uchun-da, doktor. Yaxshi, faqat siqilayotgan ekansan. Doktor. Doktor, analiz olib kelganman. Analiz? Olib kelmadi analizni. Qayerga ketdingiz? Mana doktor. Ya, analiz. Analiz? Analizni ham 3 litrli bankada olib keladim. He? Yaxshi, boshqa narsa so'ramang, bo'lmasa diplomat olib kelar ekan. He, doktor, kallangni ishlaganini qarang. Bo'pti, bor, yo'qol. Bor. Ket yotoqxonangga. Xo'p, doktor. Bor. Sledushi. Kirguncha. Kirgitib o'tiramiz endi. Assalomu alaykum, doktor. Ya, bizimiz kim bo'ldi? Keldi. Ke bolam, ke. Siz. Ha, doktor. Ha, men shu Chilonzorda kalta yeganimdan beri negadir o'zgarib qoldim-da. Ya, bu Dilshot-ku bu. Ya, ha, nima darding bor? Ancha o'zing erkalashib qopti, avtodorga kirdingmi? Yo'q, avtodorga kirmadim. Nima unaqa deysiz? Endi avtodorga kirgan bola hammasi erkak bo'lib chiqadi. Gapir bolam. Doktor, ha. Mana shu oldingi xonimga qaytaring. Oldingi yurchi bir qaytarib qo'yichi. Ke bolam. Doktor, ehtiyot bo'ling. Xo'sh. Mana. Doktor, hammasi yaxshimi? Ke bolam. Qalay? Doktor, ha, bunaqa narsalar oldin yoqardi, hozir endi yoqmayapti. Bu dard og'ir ekan, va? Doktor. Ha, endi nima qilasiz? Mana, shunisini qilib qo'y. Hammasi o'zib ketadi. Bo'pti, ke. Egil. Bo'ldi, yur. Bo'ldimi? Shu menga yoqmayapti-da. Bor, yoqqanda kirarsan unda, bor. Iz bordi-yu bu. Meni yoqmayapti-da. Ya. Sledushi. Assalomu alaykum, kallasa. Shotdan? Nima deyapsan sen? Bu! Ra! Ti! No! Bu! Ra! Ti! No! Yoda bolam! Bu! Qatti ketdi. Bu! Ra! Ti! No! Bu! Ra! Ti! No! Bilmiyman qayerga ketdi. Ti! Na! Jotangmi? Dinarami? Yo, dinari yo'q. Bor, ket sen ham. Iz bordilaring, sallar.
Artimon, nima bo'ldi? Umuman gapingga tushmadim, yoz bera qol. Nima deb yozding endi sen? Wow! Wow! Wow, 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 wow. Bari yakal, hus. Tüm bitti. Dinara ha. Hey Dinara ha. Hey doktor. Assalamu alaikum doktor. Ya, kim balam? Ne mi derdin var? Yakşımsız doktor. Ha, rahmet. Bir de siz mi? Reklama kampanyası dişleyin mi? Hoş. Reklama geçip bir olayısı mı? Kanaka reklama bu. Doğru. Kanaka doğru. Cemal din doğrular. Ağırlıkta umuma siz mi? Siz verirsiniz bu oldu. Cemal din? Ha. Nima qilish kerak endi? Shu boshingizga shishamni uradi. Ha. Mashinada turib Jamolgin dorlar. Siz ham tasib ko'rdingiz. Bo'ldi. Ya, yo'q. Jinnimasan boshimga shisha bilan uradim. $500. Qachon olamiz? Hozir. Davay boshlaylik tez-tez. Tez-tez. Ha? Qani, qatta. O'zingiz qatta. Men og'riqni sezdirmay Jamolgin dorlari. Og'riqni umuman sezmaysiz deyishim kerak-da. Ha, bo'ldi. Bo'ldi. Dor, nachli. Ha, 1 2 Tempalgin. Analgin. Dimitrol. Ve otaxon nima deyapsiz? Jamolgin dorilari-ku. Sen ham boshingni urishsin. Boshqatdan ora. Sal sekinroq urgunda bola mezonlar bor senda. Sal sekinroq urgunda. Bo'ldi, qani, boshlaymizmi? Nachli. Nachli. Motor, motor. Kampram unchalik urmadi. E, otaxon. Ha, bolam. Boshqa aktyor topaman men. Ketdim. Hey, men tushaman. Men aktyorman o'zi. Prosta rol o'ynayapman. O'ynayapman. Taramiz, homaman. Jamolgin dorilari. Og'riqni umuman sezmaysiz. Bu shunaqa bersiz bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mana qani, hey. Boshqatdan. Hey, qattiqroq urgin. Hey, o'zi doring bormi? Bir ichib olay, bu yomon o'riyapti-da. Mana. Qani. Qani. Davay. Achli. Ha. Motor. Ber yana dori. Davay boshlar misiz? Nachli, motor. Boshqa. 1 Hayot. Gulzor ila kesdim. Tikonlari chiqdi yo'ldan. Hayot. O'zimga keldim. Kimsan sen? Rejissyorman men. Qaysi rejissyor? Jamolgin dorilar. $500. $500. Berishing kerak menga. Jamolgin dorilari og'riqni umuman sezmaysiz deb berishim kerak. Ha. Bo'ldi, davay. Urgashga ketish gapi. Qo'shni to'xta, to'xta. Sho'lab olay. Ketdi. Motor. Motor. Ya, ur bo'ldimi? Ha. Jamolgin dorilari. Og'riqni umuman sezmaysiz. Yo, otaxon, otaxon, olindi. Olindi. Bo'ldi, endi yo'qol, patlaringga hisob. Hisob kitobing ham kerak emas. Osmondagi bolalar.